Qashqadaryodan Surxondaryoga. Ko'p yashang, kelin, ko'p yashang. Menga qarang, men bozorga borib kelaman. Men jilobim olib chiqib bering, kelinjon. Hozir, dadajon. Doga. Mana, dadajon, faqat kurtka hali ertachi emasmi? Ibi, men jilov olib chiq desam, kurtka olib chiqyapti bu kelin. A jilov nimaligi tushuntirmagan, Zokir. Manga qara, jilli, jilob degan носки degan, носки, oyog'iga kiyadigan. E. E, bemaha qayerdan bilasizlarni shivalaringizni? Olib beray, yoz issiqda kim kurtka kiyadi? Bor, olib chiq. Kelin, bu tarvuzni kimnidir qoshiqda kovlab yedi? Man yedim. Sizlar qanday yeylaychi edi? A men 66-yilman, siz nechinchi yil? Yilmas, yeylaychi edi. Baribir tushunmayapman-da, kelin. Hamsiya, tez bizlarga kelin qami, kelin shevasiga tushunmayapman. Hamsoya, nima gap, tinchlikmi? Ash kelin shevasiga tushunmayapman-da. Kelin, bitta darrov gapingizni takrorlang. Tarvuzni yeylaychi edi deyapman. Nechinchi? Yeylaychi edi. Tarvuz yilini so'rayapti. Men bilmayman. O dada, amaki tarvuz qanday yeydilar sizlarda deb so'rab turibdi. E. Ha, ey, tushunmanman. Yil ham E, tarvuz. qo'ying, ey, siz ham aylisin, bu 8 deysiz, o'zi hechini bilmayotganingiz. Aylisa, bu shevaga nima aloqasi bor? Hay, bu ham Ha, ingliz tili. Ey, boring, bahona qilmang, boring, o'zi sizni chaqiramiz, man jinni, bo. Chaqirma. Ha, kelin, ey, nima qilyapsiz? Dadajon, Qashqadaryodan ayam, qarindoshlarimiz kelayotgan ekan, shunga echkini so'yib ovqat qilaman devdim. Qanday ovqat? Ha, go'sht qovuraman, go'shtni dimlayman, keyin tandir qilib yeymiz. Mani yeng siz, mani. Gechini qo'yib yuboring, bozordan borib 1 kilo go'sht olib kelamiz, qarindoshlaringiz kelayotgan bo'lsa. Dadajon, bu 1 kilo go'sht nima bo'ladi? Man bir o'zim yeb qo'yaman go'shtni. Bitova. E, biza 1 kilo go'sht bir hafta yeymiz. Bizada bir kishi yeydi uni. Qo'yib yuboring gechini, iltimos, kelin, qo'yib yuboring. Qashqadaryodan keyin olib bekor qildim. Hamma mol yeymi deyman endi. Qo'yib yuboring. Kelin, nima ovqat qildingiz? Tandir qildim, dadajon. Tandir? Qaysi mol so'ydingiz? 1 2 3 4 5 6 7. A bizlar hamma mol bor-ku. Tandir qayerdan qildim, kelin? Hamsoya, Ha? bizni bir qo'y sizlarga o'tmaganmi? Ha? Shu yerda yetgan. Kelin? Bilmayman, lekin hamsiya, menimcha keyin tandir qochib, bilmayman. Yana qochadi.